Assalomu alaykum azizlar, mana tandir yasash jarayoni boshlandi. Birinchi loy tayyorlab olgan ham pishitiladimi? Bu bir kun tepib qo'yiladi. Ha, bu bir kun tepib tayyor qilingan-a, o'zi o'shani ko'rsatadi. Keyingina 1-2 yaratib olinadi yana. Bir-biriga loy yaxshi qo'shilish uchun. Tushunadi. O'zi tayyor loyni ham ko'rsatamiz, hozir bu. Kemani kesilata tayyorlanadi. Azizler bana klyonka yapılgan bu. Bir gün avval loy pişitip tayyorlab qo'yilgan mana. Zuvalalarni ko'rib turibsizlar. Mana shunday turadi, olib tandir yasish, ya'ni tandirga ishlatish jarayoni boshlanadi. Mana shunday bir kun turaygan mana. Bu maxsus o'zini tuprog'i bo'ladi-a? Oddiy adelni tuproq va somoni mana maydalangan kelgan, alohida o'zlari olishayotgan ustalarimiz. Ha, mayda somon. Toza somon. Mana yasash jarayoni boshlandi tandirimiz. Ya'ni pishitib ishlatiladi. Hozir bu birinchi tak qismi yo ust qismi yasalasiz? Yo'q, ust qismi. Ha, bu ust qismi bu. Ha, ikkinchi. Ha, tak qismi. Aha, bu ust qismi ekan. Bu ikkinchi qismi. 4-ta bo'ladi, ha? 4-ta qavatli bo'ladi. Bittasini qancha vaqt ketadi yasashga? 2 soat. Ha, 2 soat. 2 soatdan sal o'tayegan bitta tandir yasashga. Qurishchi, ha, havoni harorati. Ha, salqin bo'lsa, aritgacha. Ha, tushunali. Qurish jarayoni qancha davom etadi? Bitta tandirni masalan. Yozga 2-3 kunga quriydi. Ha, 2-3 kunga, 3 kunga to'liq qurib bo'ladi, ha? Mana yozga. Ha, tushunali. Iyun-iyul oyi. Mana bahor oylaridan ush boshlanadi, ha, yasash tandirlarni zakaz olib. Hozir 1 haftalik quriydi. Ha, 1 haftalik. Bahor. Hozir yana ishlab beriladi, ha? Ha, bosib chiqiladi. Azizlar, tandirlarimiz birin-ketin tayyor bo'lib kelyapti mana. Birinchisidagi tugagan-a? Yo'q, hali ishi bormi uni? Ha, tekislab og'iz qo'yiladi-a birinchisi. Qo'yiladi, keyin. Ha, 3-chi qismi. 4-chi qismi og'iz bo'lay. Mana bu qismiga og'iz qo'yiladigan tandir.